Viloyat prokuraturasi tashabbusi bilan Andijon tuman ichki ishlar bo'limi probatsiyasi guruhi hisobida turuvchi shaxslar uchun mehnat yarmarkasi va sayyor qabul o'tkazildi. Hozir shu haqda. Huquq tartibot idoralari hamda davlat va jamoat tashkilotlari tomonidan Andijon tumani istirohat bog'ida tashkil etilgan navbatdagi mehnat yarmarkasi boshqalardan farqli o'tkazildi. Bunda probatsiyada, ya'ni sinovda bo'lgan, ozodlikdan mahrum etish bilan bog'liq bo'lmagan jazoni o'tayotgan shaxslar jalb etildilar. Tadbir davomida ushbu shaxslarning bir qanchasiga imtiyozli tadbirkorlik imkoniyatlari, muayyan kasb bilan shug'ullanishlari uchun bo'sh ish o'rinlari taklif etildi. Albatta, bunda probatsiya nazoratida turgan shaxslarni hayot ijtimoiy moslashtirish, ularni axloqan tarbiya va bandligini ta'minlashga alohida e'tibor qaratildi. Bundan tashqari, tadbir davomida viloyat prokuraturasi prokurorlari tomonidan sayyor qabul ham o'tkazildi. Unda ushbu shaxslarning ijtimoiy, maishiy, moddiy ta'minoti, tibbiy ko'rik va shu kabi boshqa murojaatlari o'rganildi. Ushbu sayyor qabulda 70 dan ortiq mahkumlar ishtirok etib, ularni barchasini o'zlarining murojaatlari bilan qabul qilindi. Qabul qilingan murojaatlardan 10 tasi o'z joyida hal etildi. Hamda bir nechta murojaatlar tegishli tashkilotlarga nazoratga olingan holda yuborildi. Ushbu sayyor qabuldan so'ng ushbu joyning o'zida mehnat yarmarkasi tashkil etildi. Mehnat yarmarkasida mahkumlarning 10 nafari o'zlariga yoqqan joylarga ishga joylashtirilishi ta'minlandi. Bundan tashqari 6 nafarini tegishli joylarga yo'llanma asosida yuborildi. Shu bilan birgalikda ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan mahkumlarning yashash xonadonlari borib o'rganildi. Ularni sog'lig'ida shikoyati bo'lganlarga tegishli tartibda yo'llanmalar berilib, sog'lomlashtirish joylariga yuborildi. Shu bilan birgalikda tuman hokimligi hamda ushbu joydagi mutasaddilar tomonidan moddiy yordam ko'rsatilishi ta'minlandi. Tadbir davomida shuningdek ishtirokchilar uchun kitobxonlik tadbirlari tashkil etilib, ma'naviy ma'rifiy mazmundagi suhbatlar o'tkazildi. Sharoiti og'ir shaxslardan esa xonadonlarga tashrif buyurilib, xabar olindi. Ularga moddiy ko'mak berilib, kelgusidagi faoliyatlar yuzasidan fikr-mulohazalar bildirildi. Bunday tadbirlar joylarda davom etmoqda.